Saparbayevlarning xonadonida desak ham bo'ladi. Bugun to'y tantana Davudchigimizning 1 yosh manzilasida o'tiribmiz tug'ilgan kunda. Jon sog' bo'lsin, umri uzoq bo'lsin. O'qimishli yigitlar yigit bo'lib yetishsin nasib bo'lsa, to'ylar to'yga ulashib nasib bo'lsa, sunnat to'ylarda, soldat, kelin to'ylarda o'tiraylik. Otasi o'qimishli bo'lsin, nasib bo'lsa. Enasiday, enasiday, otasiday, kelinimizda. Mama babalarni, chechalarini, akalarini, tog'alarini hammamizni quvontirib yursin. Biz ham quvonib yuraylik. Nasib bo'lsa. Gelecekte bir kuzga tusharmi degan chiqsin. Ağzı sağlık esenlik bu senin. Arap koyulmuş ki aytıp bunu olmayın. Ben değil. Ben bir şey Bir yaş toylarımızda, gelin toylarımızda. Hemşe hatta David Paşa katta nasipse, ota-enasiga kerakli odam bo'lishni nasipse, katta universitetlarda, to'ylarda, sunnat to'ylarida boshqa do'stlar bo'lib shu dasturxon boshida o'tirishni nasib etsin. Inshaalloh jon sog'lik bo'lsin. Assalomu alaykum aziz mehmonlarimiz, assalomu alaykum aziz qadrdonlarimiz, assalomu alaykum. Uzoqni yaqin qilib, bugun shu g'alabani hurmatini qilib kelgan hamma qarindoshlarimiz, do'st yorimiz, qarindosh urug'larimiz, opalarimiz, singillarimiz, og'ayni inilarimiz. Mana bugun ajoyib kechamizning guvohi bo'lgan, bugungi kechamizning egalari bo'lgan avvalambor kichkinagina oilasi ila bugun sizlarning tabassumlaringizni ko'rib xursand bo'lib bugungi kechamizni ochiq e'lon qilarkanmiz. Bu oilamizning guvohlari ukam Kamoljon Jo'rayev hamda kelinimiz Sarayyoxon. Biz tomonga bir qarab qo'ysalaringiz, qarsaklaringiz bilan. Shu bilan birgalikda bugungi kechamizning eng asosiy sababkori bizning shirinligimiz, totliligimiz, eng kichkina avlodimizning eng kichkina qiroli. David uchun bir qarsaklaringizni olsak. Bugun Davidjon pashamizning 1 yosh tug'ilgan kuni. Bu munosabat bilan qarindoshlarimiz, yaqinlarimiz, barchalaringizni bugungi kunda ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Yanada bugun kechamizni uzoqlardan izlab turgan bobolarga boshidan boshimiz yerga tekkunicha ta'zim qilamiz. Bugun Eshma akamning oilasining birinchi bug'doy nevarasi desak yanglishmaymiz. David uchun uzoqlardan bobosidan, momasidan hamda Surayopaning onasining, otasining nomidan birinchi nabiralarini tabriklaymiz. Sizlarga avvalambor uzoq umr, baxt tilaymiz. Farzandlaringizni huzurini ko'rib yashangizlar. Mana quchoqlaringiz nabiralarga to'lib. Bu xonadonning ham eng birinchi erkak farzandining nabirasi Davidjon, Surayaxon tomonining ham bitta yolg'izgina qizimiz. Mana qizlari ko'payib, xonadonlarida nabiralar ham ko'payib, bugun bir yoshini nishonlamoqdamiz. Buni munosabat bilan barchalaringizga kelganligingiz uchun kattadan katta rahmatlar aytamiz. Bu kechamizni ochiq deb e'lon qilamiz. Sen hali ulg'ayib bir o'g'lon bo'lasan. Sadoqat yurtining samolarida pahlavon bir polvon bo'lasan. Chamanning gul yigiti bo'lishing uchun boshingga musaffo osmon bo'lsa bas. Dunyoda eng baxtli inson bo'lishing uchun baxtingga Davidjon har doim otang, onang sog'lom bo'lsa bas deb bu kechamizning asosiy sababkorlarini tabriklaymiz. Sizlarga uzoq umr baxt tilaymiz. Avvalambor Kamoljon Sarayaxon bilan baxtli yashading. Quchoqlaring farzandga to'lib, Davidjonning yana ukalarini davomini tilaymiz. Baxtli xonadonning baxtli poshasi bo'lib o'tsin. Har doim baxtimizga omon bo'lsin, sog' bo'lsin, salomat bo'lsin deb Eshakam bilan Babayxon yangamni ham bugungi nabira tug'ilgan kunlari bilan tabriklayman. Yana Rashid akamiz bilan Go'zalxon opamizni bugungi nabiralarining tug'ilgan kunlari bilan tabriklayman. Sizlarga ham uzoqlardan bu salomimizni yo'llab qo'yamiz deb Ma'ruf tog'asining ikki og'iz shirin tilagi bilan kechamizni ochamiz. Davramizga san'atkorlar yulduzi bo'lgan, ovozi olamga ketgan, dog'i dog'isdan ketgan. Bugun ammo kechamizda qatnasholmay, farzandlari qatnashyapti deb Gulzar Davlatovaning o'g'li Ma'rufdan ikki og'iz shirin tilagini eshitamiz. Assalomu alaykum hamma mehmonlarga. Yosh uzun bo'lsin, nasib bo'lsa, el otasi vafoli jigit bo'lsin. Katta tog'asini o'xshasin dayı. Yigitning suyangani tog'adan. Tog'asi uchun bir qarsaklaringizni olamiz. Bugungi kechamizni ochiq deb e'lon qilamiz. Eng zo'r qo'shiqlarning bittasini boshlaymiz va davramizga eng o'yinchilarimizdan oldin eng zo'r o'ynayotgan ikkovimizdan. Uchovdan boshlaymiz. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a I got facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence is topical. Rub it on and watch it go. Make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play. Düşman birden birden. ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last. And to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do Xorazm.net yulduzlar siz bilan birga. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. Ay taxir, sevasan sen meni. Shu kun shu oqshom uchratdim seni. Eslayman har bir kecham seni. Shirin gaplaring, seni ovozing ketmas yodimdan, ketmas yodimdan. Ishongin sen, sevaman jonim hayotimda. Ortiq asrayman seni yuragimda. Yondirding alam u bilan rashk. Nega bugun jonim seni ko'zlaringda yosh? Nega bugun ko'rinmaydi chehrangda quyosh? Nahot qolmadi qalbingda hech qanday quvonch? Nahot yo'qoldi yurakda sevgiga ishonch? Nahot shunchalik yovuz bo'lsa bu dunyo? Nahot bir umr hayot bo'lsa bevafo? Sen o'lama, sen yig'lama, yuragingni qiynama. Bu azoblar o'tib ketar, sen ko'z ochib yumguningcha. Sen o'lama, sen yig'lama, yuragingni qiynama. Hayot hali oldinda, vaqting toparsan albatta. Гуляли с тобой и в доме твой стоял наш камин, пылал он огнем и грел наш сон. И любовь, и сон, я тебя найду, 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 крепко обниму. Буду нежно целовать, целовать тебя, крепко-крепко обнимать. И любовь, и сон, я тебя найду, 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 крепко обниму. Буду нежно целовать, целовать. Birodar nomard do'stdan dushman yaxshi. Ey do'stim, do'stim, sog'indingmi, sog'indingmi bolalikni? Ey do'stim, do'stim, sog'indingmi, sog'indingmi bolalikni? Işık açar mısınız lütfen? Dostum dostum bilan hammaning yoshligini eslatib tashladi, değil mi? Hammaning yoshligi eslandı. Agar Farhod kelsin mening oldimga, Farhod bilan birgalikda bugungi kechamizni birgalikda o'tkazamiz. Aziz qadrdonlarimiz, mehmonlarimiz, qarindoshlarimiz, do'stlarimiz, yorlarimiz, kimning ko'nglida bor yaxshi qo'shiqlari bor bo'lsa, aytsinlar, talablarga binoan yana davom ettiramiz, chunki bugun davramizda san'atkorlarning hammasi bor desam arziydi, chunki Ernazar Baxshi o'g'li kichkina Kamollar, Elias Ernazarov, yana nafaqat Kamol taraf san'atkorlar, bugun o'bir taraf, ya'ni Surayyaxon tomon ham san'atkorlarning san'atkorlar oilasidan yana bitta mehmon ukamiz o'zining живой qo'shiqlari bilan bugungi kechamizni davom ettiradi. Yana shu xonadonning eng yaqini, qadrdoni bo'lgan, hayotda hech ayrilmas bo'lgan, faqatgina oshna do'stligi emas, yaqin qudochiliklari ham bor. Xayriddin kuyovimiz tomonidan отдельно bugungi kechamizning azizi bo'lgan Davidjonni bugungi yosh tug'ilgan kuni bilan tabriklar ekanmiz. Oilaning eng buyugi bo'lgan Zarafaxon opasining nomidan, Farida opasining nomidan, shu oilaning hammasini Shahloxon nomidan Davidjon uchun shirin tilaklar bilan nasib bo'lsa ammalarining quchog'iga katta farzand bo'lib yetib kelsin. Shu tilaklarimiz bilan birgalikda Xayriddinning oilasidan yana bir san'atkor yigitimiz Farhod bilan birgalikda bu kechamizni kechiramiz. Marhamat Farhod, agar aytgan deganlaring bor bo'lsa kelib mikrofonda izhor qilsin. Yoshlikni eslab qaysi qo'shiq bilan, bojalar qo'shig'i bilan chiqqandi. Marhamat, Kamolning yonidagi Farhod, Kamol. Agar yoshlikni eslaymiz desalaring. David uchun istalik bo'lib qolsin, bundan necha yil oldin bo'ydoqlik yillarida sahnada Kamol bilan Farhodni ko'rganmiz. Bugun shu kunlarni eslab, mana bugun shu yigitlarimiz ota bo'ldi, kuyovlik yoshidan o'tib, bugun farzandlarini tug'ilgan kunlarini sunnat to'ylarini bermoqda. Bugun farzandining tug'ilgan kunini nishonlar ekan, shu qatnashgan yigitimizni bittasi Farhod bo'lsa, Farhod ham ikkita farzand otasi. Bugun shu kunlarni eslab Kamolni ham o'rtaga taklif qilamiz. Qaysi qo'shiqni aytmaydi? Qo'shiqlar aytolmaymiz, ochilib ketadi, aytadi. Fonogramma qilmadik. Fonogramma shu qo'shig'imizni o'yimizdan aytolmaymiz. Niyatimni qiling, yaxshi niyat bizim o'zimiz, nevaramiz. Eshitgan gapirmaydi. Ya, hozir bu yoshimizda qilib kelayotgan nima yaxshi niyatimiz bo'lsin. Nima deymiz, David Pasha umri uzoq bo'lsin, dunyomizda kerakli inson bo'lib yetishsin, ota-onasining g'ururi bo'lsin, joni ancha sog' bo'lsin, oshilari, ag'aynlari, qo'shilari bo'lsin, hammamiz bilan har xil shutib qutlab xizmat nasib qilsin. Nima deymiz, joni sog' bo'lsin, yaxshi universitetda o'qisin. Hamsha kulgi yuzdan arimasin. Ota-onasining va pashamizning yuzlari. Joni sog' bo'lsin. Hozir fonogramma ham yo'q. Zakazda qo'shiqlar bor bo'lsa aytib bilasizlar, lekin qo'ymaymiz. Aha, Rocky qo'shiqlari bor. Boya vintage eshitishlar bor, Rocky qo'shiqlari bor. Hi-Fi, Rocky. Yana bizlar 90'larning diskotekalari, 95'lar diskotekalari ko'pman bular. Nima deymiz? Bu kecha Davidning kechasi, Davidning ota-enasining kechasi, ag'aynlarning kechasi, oshna do'stlarning kechasi. Bu kecha har bir minuti bizim uchun değerlidir. Yaxshi o'tkazmoqqa quvonib, kulgi bilan o'tkazaylik. Yoshi qiz tutaman deb javob. Hammalaringizni yaxshi ko'raman men, o'zingizni yaxshi ko'raman. She'r aytib beraymi? Kimnidir kutasan, faqat qilasan. Bu 5 kunlik dunyoda planing nima? Sizni ham yaxshi ko'raman. Salomat bo'lsin. Boshimiz yerga tekkancha ta'zim qilamiz. Boshimizning ustida yerlaringiz bor har doim. Men eslatib o'taman, ikkalasining chiqqan konserti bahor keldi, jiyda gullaganda qarsaklar bilan. Aytganlaridek shirin tilaklar qabul bo'lsin. Bugun farzandlarni shirin ota-onalari nasib bo'lsa, shu farzandlardan quchoqlariga nabiralar yarashib, mama bobo yoshiga yetib yuringizlar. Barchalaringizga 88 uchun tilaklarimiz qabul bo'lsin deganlar. Amon bo'lingizlar. Hali bor ekan, hali hammasi shunday qilib turibdi. Nasib bo'lsa, nabiralar to'yda biroz pasayadi. Akamiz uchun shirin tilaklarni qabul qilib, musiqalari bilan davom ettiramiz. Marhamat. Salom so'rayman. Jizzax Remon barchalarimizni tug'ilgan kuni bilan qutlayman. Nasib bo'lsa, katta yigit bo'lib ketsinlar. Поздравляю. Перевернем с тобой вдвоем. Скажи, зачем нужны нам эти люди? Мы никому об этом не расскажем. Давай с тобой мы отдохнем, с тобой вдвоем. Ага, держи, держи, руку мою держи. Что хочешь, скажи, получишь. Держи, хочешь, скажи, получишь. Держи, ага. Перевернем с тобой вдвоем. Скажи, зачем нужны нам эти люди? Мы никому об этом не расскажем. Давай с тобой мы не уснем, с тобой вдвоем. Ага, ага, держи, держи, руку мою держи. Что хочешь, скажи, получишь, держи. Ага. Держи, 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 держи. Bunchalar zo'rsan, bunchalar go'zalsan jonim, seni sog'insam. Bunchalar qiynaysan meni, bunchalar zo'rsan, bunchalar go'zalsan jonim, seni sog'insam. Bunchalar qiynaysan meni. Hey, qiynaysan meni. Kechalar uxlolmasdan meni o'ylaysan, qiynaysan meni. Go'zalsan jonim, seni sog'insam. Bunchalar qiynaysan meni. Balingizga balli nasib bo'lsa, omadingizga omad, ovozingizga ovoz qo'shilsin, ovozingiz baralla yangrab yursin deb yana davom etamiz. Agar qo'shiq aytaman deganlar bor bo'lsa, kelsin aytsin. Ro'za aytasanmi qo'shiq? Farhad tayyorlanib tursin. Davramiz o'yinchilariga deb Davidning katta tog'asi nomidan, Eshna tog'asining farzandi Orol tog'asi nomidan 100 lira press aziz o'yinchilarimiz sizlar uchun. Yana davom etamiz. Davom etamiz. Muzika tayyormi? Davom etdik. Barchalaringizni o'rtaga o'yinga taklif qilamiz. Agar shirin tilaklari bor bo'lsa, oshna do'stlari, og'ayin qarindoshlari, opalari, singillari tog'asi kelsin. Tog'asining ikki og'iz shirin tilagi bilan marhamat. Davidjoni bugungi bir yosh tug'ilgan kunlari bilan shirin tilaklarni eshitamiz. Davidjonning katta tog'asi, ya'ni Kamoljonni tog'asidan shirin tilaklar. Assalomu alaykum aziz mehmonlar, akalar, ukalar, opalar, xush kelibsiz. Mana bugun Davidjonning tug'ilgan kuni ekan. Nasib bo'lsa dunyoga kerakli yigitlar o'lsin, umri uzoq bo'lsin. Akam bilan checham har zamon dastak o'ljasin nasib bo'lsa. Nima deysiz? Mana bugun bir yosh to'yda o'tiribmiz. Kelin to'y, nevara to'ylarida, chevara to'ylarida o'tirmagan nasib bo'lsa niyat qilsin hammamizga. Sizga ham rahmat. Salomat bo'ling. Sizga ham sihat salomatlik tilaymiz. Har doim to'ylarimizni boshida tursin tog'asi. Har doim omon bo'lsin, boshingiz to'ydan chiqmasin. Sizlarga ham mana shunday to'ylar nasib qilsin deb barchalaringizni bu qo'shiqlarimiz uzra o'rtaga o'yinga taklif qilamiz. Descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're with my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been never got anyone's help, had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Put it on and let you go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. I'm not giving up, no I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for 7 days. It's a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through, I never got anyone's help, had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Melisa uchun. Melisa uchun o'rchaga bir. Jana muzikani bir qo'yib yuboringlar. Melisa uchun. За Мелису. Men o'rchamni unutibman. Melisa uchun bir qarsaklaringiz bo'lsin. Juda juda uzoqlardan kelgan. Ikkinchi Suroy. Suroyning kichikligi. Bugun Davidning tug'ilgan kunida отдельно tanz qilgani uchun priz. Qarsaklaringiz bilan. David Küçük Kemal. Biraz muzikanın sesini kıssınlar. Melisa priz muborak bo'lsin. Aziz davramizda qatnashayotganlar, barchalaringizdan bir daqiqalaringizni olsak. Спасибо. Teşekkürler. Bugungi kechamizga qatnaganlaringiz uchun hammalaringizga bir ovozdan boshimiz yerga tekkuncha ta'zim qilamiz. Kelganlaringiz uchun kattadan katta rahmatlar aytar ekanmiz. Shu munosabat bilan yosh bolalarimiz uxlab qolmasdan oldin hammalaringiz bilasizlar, bu yerda hayotimiz davom etyapti. 10 yillab, 15 yillab o'zimiz emas, ortiq kichkinagina farzandlarimiz, nabiralarimiz ham bu yerda. Hammalaringizning kelajagingizda rizqlaringiz Istanbul kabi rizqli bo'lsin deb shu yoshlarimiz, bolakaylarimiz, bolajonlarimiz, qizaloqlarimiz uxlab qolmasdan oldin tort kesish navbatini bersak. Nima deysizlar? Birinchi bo'lib sahnamizning to'riga birinchi erkak nevarasi Kamol edi. Biz seninglar har doim g'ururlandik, g'ururlanib o'tdik. Maktab yillaringdan boshlab katta bo'lganga qadar Istanbul sizdan quchoqlaringiz yana farzandlarga to'lib, sizdan g'ururlangan oilangizning faxri yana faxrlar bilan to'lsin. Siz bizga qanday faxrlar keltirgan bo'lsalaringiz, nasib bo'lsa quchog'ingizga yarashgan shu farzandlaringiz shu faxrlarni sizlarga qaytarsin. Nasib bo'lsa farzandingiz ham sizlar kabi o'qimishli yigit bo'lsin, otasi kabi, onasi kabi. İstanbul emas, Parijda ham yursinlar. Mana shu ota-onasining jonlari sog' bo'lsa, farzandi o'nib o'ssin. Har doim ota-onasining quchog'iga yarashib, katta farzand bo'lib, nasib bo'lsa sunnat to'ylarni, sunnat to'ylardan kelin to'ylarda ham mana shu davramizda qatnashgan bobolari, xalalari, momalari, ammalari, davramizda qatnashgan tog'alari, qatnasholmagan momalari, bobolari, ammalari, hammalaringizning yigitimizni katta bachcha bo'lib armiya xizmatlaridan kelganda, to'ylar qilganda muboraklab yurish barchalarimizga yarashsin deb navbatimizni asta-sekinlik bilan bir-birdan boshlaymiz. Kimdan boshlaymiz? Oshna do'stlardan boshlaymiz. Agar oshna do'stlarning shirin tilaklari bor bo'lsa, xalalari, bobolari, Chori bobosining mikrofonimizning simi kaltaroq, agar mumkin bo'lsa, bizning oldimizga kelib shirin tilaklarini bildirsinlar. O'rol tog'asi omon bo'lsin. Agar ijozat bersalaringiz, oshna do'stlarning hammasini Davidjonning yoniga taklif qilsak, rasmlar olishdan oldin bir suratga tushingizlar. Tortimiz kesilmasdan oldin. Barcha oshna do'stlari. Oshna do'stlarni o'rtaga taklif qilamiz. Davidning jonlisi joni bo'lgan. Taklif qilamiz. Gulchehra yangasi ham kelsin. Surayxon bugun yolg'iz emassan, yoningda orqangda turgan arkadolaring uzoqlardan bugun bu kechamizga qotildi. Milisaxon eng birinchi navbatda. Hammalaringizni quchoqlaringizga mana shunday polvon yigitlar yarashsin. Nasib bo'lsa go'zal qizlarimiz bo'lsin quchoqlaringizda. Farzandlaringizga sunnat to'ylar berib yuringizlar. Yana mayli bizni unutarsiz, ammo yolg'iz qo'ymas sizni og'ay o'g'lingiz deb Roza bilan Azimni отдельно o'rtaga taklif qilamiz. Roza bilan Azimni отдельно o'rtaga taklif qilamiz. Uzoqlardan ammalari, momalari, bobolari izlab turibdi. Boshingiz to'ydan chiqmasin. Endi esa Surayni yaqinlari Boybo'ri jizzasi nomidan 100 lira prez yana o'yinchilarimizga. Bir ovozdan qarsaklar bilan. Juda qarsak chalindi, hamma tanisa kerak. Bir qarsaklaringiz bo'lsin. Qolib ketganlar bormi? Yulduz kelsin. Yaqin o'rtoqlari bilan o'rtoqligingiz abadiy bo'lsin, do'stligingiz ayrilmasin. Kamol bilan 1-sinfdan 10-sinfgacha birga o'qigan yaqin o'rtog'i Jo'rabek o'rtog'ini oilasi bilan отдельно davramizga taklif qilamiz. Har doim rasmlarda shunday turgan, bugungacha birga bo'lgan, uylari ham yaqin, o'zlari ham yaqin. Nasib bo'lsa, qari momo bo'lib yurganlarida, bobo bo'lib yurganlarida birovi uzun bobo bo'ladi, birovi katta bobo bo'ladi. Bir qarsaklaringiz bo'lsin. Yana sinfdosh o'rtoqlardan bor bo'lsa kelsin. Omon bo'lsin. Bir qarsaklaringiz bilan har doim quchoqlaringiz mana shunday farzandlar bilan to'lib yursin. O'g'lingiz bor, qiz farzand nasib qilsin, qizingiz bor, o'g'li bo'lsin deb Kamol bilan birga qadamini tashlagan, bugungi kungacha birgalikda o'sgan, birga konsertlarda yurgan, oqini qorasini yaxshi kunida barobar bo'lgan Farhad uchun отдельно davramizda beramiz. beramiz. Armiyada birga bo'lgan armiya sportlaridan bittasi, Jasur armiyasi. Oilasi bilan davramizga kelsin. Shirin qizimiz zam davramizda bor. Uni nomidan, отдельно Jasminaning nomidan tug'ilgan kuning bilan David tabriklaymiz. Amon bo'lsin deb. Sog' bo'lingizlar. Yigitning suyangani tog'adir. Tog'aga suyansa yiqilmas deb. O'rol tog'asi. O'rol tog'asi uchun Kamolning bitta qarsaklaringiz bo'lsin. Salomat bo'lsin deb. Faqat meni ham olib hocam. Sifat yo'q, sifat otasi, opasi, sevgani, yaqini, to'yda to'yda qizdirgan. Hammasi, gücün hammasi. Yaxshi ko'rgan, yaxshi ko'radigan hamma jonisi. Super hammasi. Ko'rgan shu bo'lsin. Yuzimizdan asl farq qilmasin. Kemal Sunay, herkes sizi seviyor. Sizi bizi seviyor. Dünya kurbanın sevgidir. Evet, kulağımıza yolu şu. Olsun olsun olsun. Heyecana gerek yok. Görka, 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 Görka. Biz uchun har doim orqamizda turgan, orqamizda tog'i bo'lgan. Har doim hech bir zaman yo'q so'zini eshitmadik Kamoldan. Seni juda, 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 juda yaxshi ko'ramiz. Biz tomondan, Narbayevlar tomonidan bo'lgan sovg'a salomi sen uchun. Barchamiz birgalikda seni juda, juda yaxshi ko'ramiz. So'ra seni ham yaxshi ko'ramiz. Ayrıca yaxshi ko'ramiz. David biz uchun oilamizni eng kichik prinsi Küçük Kemal. Aman bo'lingizlar. Şimdi davramizda qatnashayotgan shirinliklar, go'zal qizlarimiz, jajilarimiz bor. Agar rasmga tushmoq istasalar, barchalarini o'rtaga taklif qilamiz. Faqat We're بيك افكر فيك وانا بالي مشغول عليك، كل منايا يا حبيبي يا لعيب. وحشاني عيونك وحبك وقربك يا جميل، غايب عني بقالك سنين. حبيبي تدي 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 سنتيلا، حبيبي تدي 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 سنتيلا، حبيبي تدي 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 سنتيلا. Обещала. Но я вернусь, что ты. So'zlaring buncha shirin bo'lmasa, ko'zlaring, ko'zlaring buncha go'zal bo'lmasa, ko'zlaring, so'zlaring buncha shirin bo'lmasa, jonginam, jonginam buncha meni qiynama. Aytag'in, sevasan-mu sen meni? Shu kun, shu oqshom uchratdim seni, eslayman har bir kecham seni. Shirin gaplaring, seni ovozing ketmas yodimdan. Salomat bo'lsin, omon bo'lsin, sog' bo'lsin, salomat bo'lsin deb o'rtaga qo'yilgan prizlar ila o'rtada zo'r o'ynagan o'yinlarni o'ynagan Jo'rabek oshnasi uchun отдельный prizimiz bor. Farhad oshnasi uchun отдельный prizimiz bor. Bir armeyskiy o'rtog'i Jasur uchun отдельный prizimiz bor. Sevaraxon qizimiz uchun отдельно prezimiz bor. Suray kelinimiz tomonidan Jo'rabek ukamiz uchun ham отдельно prezimiz bor. Yangi kelinimiz Zarinaxon uchun ham отдельно prezimiz bor. Kamolning Surayning eng yaqin qadrdonlari Mavlida, Dilbar, Saida uchun отдельно prezlarimiz bor. Marhamat, davramizga taklif qilamiz barchalaringizni. Azimning Almaz oshnasi uchun yana bitta prezimiz bor. Rifat. Rifat. Bobolarining duosini olsin, tog'asi rahbarligida davramizga kelsin. David uchun hamma prezlarimizni. Bu Nilufar uchun, bu David uchun, bu Suray uchun, bu Kamol uchun, bu Azim uchun. Bobolarning hammasi davramizga kelsin. Mana shu yigitlarimiz bundan 3 yil oldin Kamolning kelin to'ylarida qatnashdilar. Bugun mana davramizga kelib nevara to'ylarida qatnashyapti. Hamisha shunday yuringizlar, jonlaring sog' bo'lsin, yo'llaring ochiq bo'lsin. Hamisha 88 deganda biz deb turinglar. Ondan kichkinalari ham bor. Davomchilari ham bo'lsin. Azimga to'ydan to'yona. Bobolari qaysilaringiz duodan boshlaysizlar? Ma'ruf tog'asi kelsin. Chori bobosi, Jo'ra bobosi, Allaberdi bobosi, Farhad bobosi, Antush bobosi, Jasur bobosi, hamma bobolari kelsin. Chori bobosi. Antush. Tog'asidan boshlaymiz. Hammalaringdan ikki og'iz shirin tilaklar bilan. Marhamat. Duo olgan amondir, qarg'ish olgan yomondir. Duo bilan el ko'karar, yomg'ir bilan yer ko'karar deganlardek, mana shunday kunlarimiz davom etib tursin. Har doim sog'likli kunlarda bir-birlarimizning diydorimizni ko'rib yuraylik. Og'ayin qarindoshliklarimiz, do'stligimiz abadiy bo'lsin. Do'st do'stga ipak bog'lamas, do'st bir-birin behuda dog'lamas. Do'st bo'lganlar go'yo ikizday, dunyodan ko'z yumguncha unutmas. Do'sting bo'lsa teng bo'lsa, yurak bag'ri keng bo'lsa. Mehnatda ham rohatda doim hamrohing bo'lsa deb duolarni tog'alaridan boshlaymiz. Marhamat. Rahmat mana to'yimiz, вечеринка miz отлично, четко o'tdi. Hamma qatnashgan do'st yorlarimizga rahmat. Nima deymiz? Hamisha shunday kunlarda qatnashib yuraylik. Sog' bo'ling. Bu mening o'quvchim-da. Atish, Atish deydi mening qashim aka. Mening yigitlar tansimda birinchi turgan bittasi, ikkinchisi bu. Gordakda 88da tans qilgan yigitlardan yigitlar tansining o'yinchilari Ma'ruf hamda Antush. Bir qarsaklaringizni olaylik. Omon bo'lsin. Boshingiz to'ydan chiqmasin har doim. Ma'rufjonni Melana qizi uchun Kamoldan 200 prizimiz bor. Atayin. Yuzi yorug' bo'lsin iloyima. Baxtli bo'lsin, ona otasining baxtiga sog' bo'lib omon yursin deb Jo'rabekdan boshlaymiz. Marhamat kelsin. Короче. Qabul qilsin, chunki rus maktabida o'qiganlar. Auzu billadan ham boshlaydi, assalomdan ham boshlaydi. Ey, men bugun David nevaramizning tug'ilgan kuni ekan. Yaxshi, uzoq uzun bo'lsin. Aslam Kamal. Chaqaloq Aslam Surayyo umr yashas, umr bo'yi uzun. Yaxshi yashasin. Xudojonim nasib qilsa to'ylarda yurish turak her zaman mutluluklar olsun. Farhat gitti, gitti. Menda niyat ko'p. Benim için problema emas. Sizlar qo'rqmanglar. Bundan so'ng gitti. Menda niyat ko'p. Nima deymiz? Kamol to'yingda yaxshi niyatlarda elab qo'ydim. Ichib gapirib edim. Hozir ham ichib gapiraman. Nima deymiz? Odamga jasorat beradi. Nima deymiz? Sizlarni yaxshi ko'ramiz. Nima deymiz? Yaxshi kunda, yomon kunda hamisha bir-birini qo'llab-quvvatlab yuringlar. Bolalarni quvvatlab yuringlar. Alloh nasib qilsa David Pasha sizlarning g'ururda yaqin bir bola yetishsin. Dunyomizga, yurtimiz emas, dunyomizga berilgan chaqoq o'l bo'lib yetishsin nasib qilsa. Sunnat to'ylarda o'tirib yuraylik, kelin to'ylarda o'tirib yuraylik. Oshna do'stlik, ag'ayinlik, hamsalik, qarindoshlik hech ayrilmadan shu yerda o'tirishlar bo'sh yursin. Pullari ko'p bo'lsin, pullari ko'p bo'lsa, shu shunda o'tirish ko'p bo'ladi o'zi. Hammamiz tushunmaydi. Nima deymiz, jon sog'lik bo'lsin, dunyamiz tinch bo'lsin, urush bo'lmasin. Ukrainadan kelganlar bor, ular ham urushni unutib, yaxshi hayotga nasib qilsa, hammamiz zaten sıfırdan başlasın, canlar sağ olsun. Sizlerim, bizim sizler yaxshi ko'ramiz, sizlerim bizni yaxshi ko'rasizlar. Dünyamız tinch bo'lsin. Farhat ağa, kim biladi sizga bir savol. Yo'q, Gordakka borsangiz, mesela Farhat Kemalsiz, Kemal Farhatsiz ketib yashaysiz. Sizga so'ra. Bo'ladi hamisha. Hamisha bo'lmaydi. Hamisha bo'ladi. İnternet bor edi mi? Bu arada kichkina 2 kilometr aramizda bor. Mashinam bor. Ha? Olsun ya. Piyoda boramiz. Oq qutan shu yerda. Белый qutan. Endi so'z navbatini Josif bobosiga beramiz. Heyecanlandim. Do'stim, sizga birinchi jon sog'liq, ikkinchi bilan nevaralarni nasib qilsa, bundan so'nggi nevaralarni ikkovimizga ham nasib qilsin armiya bo'lmoq. Birinchi ikkovimizning armiyadagi sirimizni ikkovimiz bilamiz. Ey, tutdu. O'sha bunu. Hey! Kamoljon. Baxt birinchi. Nevarang nasib qilsa nima deydi? Issidan to'ylarda o'tiraylik. Katta-katta to'ylarda o'zimiz birlikda. Xudo huzurga yetkazsin. Nasip bo'lsa oz bildi основной. Dunyo turguncha turingizlar, omon bo'lingizlar, doim kulib yuringizlar. Allaberdidan. Yoshlar uzun umr tilayman. Sunnat to'ylardan tilayman. Yoshlar jon sog'lig'i bo'lsin. Sog' bo'l. Allaberdi dunyo turguncha turinglar. Choridan ham ikki og'iz shirin so'z. Başta ko'jak kiyib hech gaplamaysizda. Ko'jak bo'lmasa kiyasiz, nima qilasiz? To'g'ri, hali hammaga salom deymiz, hammaga. Tamam, siz Aldanızı, oğlunuzun ömrü uzun olsun. Yurtga kerakli yigit bo'lsin. Не только sizlarga, biz dunyoga kerakli odam bo'lsin. Sizning soyangizda emas, o'g'lining soyasida sizlar kerakli yigit bo'lib yetishsin. Aka-ukasi ko'p bo'lsin. Hamisha ko'rganingiz shu dunyoda to'y bo'lib o'tib ketsin asosida. To'ylarda qatnashaylik. Salomat bo'lingizlar, hammalaringizning dil so'zlaringiz qabul bo'lsin Allohdan. Yo'lingiz oydin bo'lsin. Sizlar ham ona otalaringizning shamolida shunday o'stilaringiz nasib bo'lsa, sizlarning shamollaringda ona otalaringiz ham shunday yursin. Shu bilan birgalikda shirin tilaklar ila bugun nimaki yaxshi umidlar, orzular qilingan bo'lsa, Kamoljon akam xonadoniga barakali, rizqli hayot yor bo'lsin. Surayxon bilan umr boqiy birga qo'sha qarib, Davetjonning baxtiga omon boringizlar. Pashamiz dunyo turguncha tursin. Nasib bo'lsa, obro'yi otasidan ham baland bo'lsin. Sizning soyangizda, siz uning soyasida unib o'singizlar. Dunyoda nimaki yaxshi niyatlar bor bo'lsa, sen uchun bo'lsin. Yana bir bor Davetjon, bir yoshing muborak bo'lsin. Mana shuni bilan bugungi kechamizni oxirini yakunlaymiz. Kelgan oshna do'stlarimiz, qarindosh urug'larimiz, yaqinlarimiz, barcha-barchalaringizga kelganlaringiz uchun katta-katta rahmatlar aytamiz-da, eng so'nggi shirin tilakni Davetning ena otasidan olamiz. Çok teşekkür ederiz herkese. Geldiğiniz için, yanımızda olduğunuz için. İyi ki varsınız, iyi ki bizimlesiniz. Hep birlikte nice nice böyle senelere. Ama uyalma, ama uyalma, ama uyalma, uyalma. Men gapirmak bilmayman, ama aslanım. 10 yıl, 20 yıl so'ng ko'radi. Aslanım. Aslanım, paşam. Paşam, paşam aslanım. Sizi seviyorum, seni seviyorum. David'im, oğlum. Her şeyimiz, hamma zatımız, hamma zatımız sizin için hamma zat. Oğlum ko'p gapam bilmayman, hatası ko'p gapam bilmaydi. Baxtli bo'lsin, evet. Baxtli bo'lsin, mutlu bo'lsin, güçlü bo'lsin, sağlıklı bo'lsin. Ota-onasi hamisha qarshida, mutlu bo'l. David'im. Rusça bir to's ayt. Yo'q, ruscha bir to's ayt. Kun her kechqurun aytaman. Her kechqurun aytaman. Yo'q, tamam bir tane. Rusça bilmaydi. To's. Rusça. Davud, Davud biladi. Evet. Sizi seviyorum oğlum. Tog'asim gapiraman deb keldim, mana o'zi orqa keldi. Mana shuni bilan bugungi kechamizni oxirini yakunlaymiz. Bugun Davetjon uchun atalgan bir yosh tug'ilgan kunining yakunini yasarkanmiz. Nasib bo'lsa har yil, har daqiqa yoningizdamiz, yoningizda bo'laylik. Har doim seni bilan. Davet uchun